assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar so'nggi yillarda barcha sohalar qatori diniy ma'rifiy yo'nalishda xususan haj va umra tadbirlarini yuqori saviyada tashkil etish bo'yicha ham salmoqli ishlar amalga oshirildi fuqarolarimizning muqaddas ziyoratga bo'lgan ehtiyojlarini to'laqonli qondirish maqsadida rahbariyat ko'rsatmasi va jamoatchilik kengashi qarori asosida haj va umra safarlarini tashkil etish mutlaqo yangi sifat bosqichiga olib chiqildi xususan umra safarga boruvchi ziyoratchilarning sonini belgilash bo'yicha kvotaning bekor qilinishi natijasida respublikamizning barcha hududlarida umra ziyoratiga navbatlarni tugatishga erishildi joriy yilning boshidan 15 may holatiga ko'ra 36 mingga yaqin fuqarolarimiz umra amalini to'liq ado etib yurtimizga qaytib keldi ta'kidlash kerakki o'zbekiston musulmonlari idorasi din ishlari bo'yicha qo'mita bilan hamkorlikda umra 2023 tadbiri doirasida lyuks va standart dasturlarda o'zbekistonlik ziyoratchilarning safarlarini tashkil etdi lyuks dasturida ziyoratchilar <laughs> uchun madina shahrida masjidu nabaviydan 50-100 metr <laughs> uzoqlikda joylashgan 5 yulduzli zamzam Pullman va Crown plaza mehmonxonalari hamda makka shahrida masjidul haramdan 50-100 metr <laughs> uzoqlikda joylashgan 5 yulduzli makka hilton mutammorod va hilton dauble tri mehmonxonalari xizmat ko'rsatdi ziyoratchilarga qulaylik yaratish maqsadida ishchi guruhi imom xatiblar va tibbiyot sohasi xodimlari yuqori darajada uzluksiz xizmat ko'rsatdilar shuni alohida ta'kidlash lozimki so'nggi yillarda haj safari bilan bog'liq tashkiliy va xizmat ko'rsatish yo'nalishidagi ishlar ham tubdan yaxshilandi va takomillashtirildi endi esa haj 2023 mavsumi bilan bog'liq muhim yangilik va ma'lumotlarga to'xtalamiz davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan fuqarolarimizning haj ibodatlarini yuqori saviyada hamda tartibli tashkil etish bo'yicha tizimli chora tadbirlar amalga oshirilmoqda avvallari haj kvotasi 5200 nafarni tashkil etgan bo'lsa 2019 yilda bu raqam 7200 nafarni 2022 yilda esa 12000 taga yetdi joriy yilda o'zbekiston fuqarolari uchun umumiy haj kvotasi o'n besh ming nafar etib belgilandi bu yilgi haj mavsumi uchun haj kvotasining o'n ikki mingdan o'n besh ming nafarga oshirilgani shubhasiz yurtimiz ziyoratchilar uchun juda katta xushxabar bo'ldi yangi o'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarning samarasi o'laroq haj safariga boruvchi fuqarolarimizning sonini keyingi yillarda bosqichma bosqich basqış oshirib borish rejalashtirilgan ayni paytda saudiya arabistonida bo'lib turgan ishchi guruh haj 2023 mavsumida makka va madina shaharlarida mino Arafat, Muzdalifa manzillarda bo'lib yurtdoshlarimiz uchun barcha sharoitlarni hozirlash bo'yicha tegishli chora tadbirlarni amalga oshirmoqdalar quvonarlisi shundaki fuqarolarimizga yanada qulaylik yaratish maqsadida bu yil mino vodiysida sofa bet yostiq va yumshoq to'shak taqdim etiladi Arafat maydonida esa martaba maxsus to'shaklar firiyonli konditsioner uch mahal issiq ovqat hamda tibbiy xizmat ko'rsatiladi qadrli yurtdoshlar haj 2023 uç mavsumi uchun bir nafar ziyoratchiga to'lov miqdori jamoatchilik kengashining qaroriga asosan 68 million 760 ming so'm etib belgilandi yana bir muhim eslatma haj tadbiri shartnomalari saudiya arabistoni haj va umra vazirligining haj elektron portali orqali belgilangan tartibda amalga oshirildi aziz yurtdoshlar saudiya hukumati tomonidan bu yilgi haj ibodatni ado etish uchun xorijiy va mahalliy fuqarolarga quyidagi talablar e'lon qilinganini ma'lum qilamiz birinchidan hojilar saudiya arabistoni podshohligi sog'liqni saqlash vazirligi talabiga ko'ra jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tasdiqlangan fazer oksford moderna jonson kovavax nuvaksovid sinofarm sinovak ovakin sputnik 5 vaksinalarining to'liq dozasini qabul qilgan bo'lishlari shart ikkinchidan barcha ziyoratchilar saudiya arabistoni sog'liqni saqlash vazirligi talabiga ko'ra meningitga qarshi to'rt valentli vaksinani qabul qilgan bo'lishi zarur uchinchidan saudiya arabistoni sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan mavsumiy grippga qarshi emlanish tavsiya etilgan shu o'rinda mazkur talablar o'zbekiston tomonining emas balki saudiya arabistonining qat'iy talabi ekanini ma'lum qilamiz eslatib o'tamiz yurtimiz ziyoratchilari shu yilning to'rtinchi iyun kunidan o'n to'qqizinchi iyun kuniga qadar respublikaning o'nta hududiy xalqaro aeroporti toshkent namangan farg'ona qarshi termiz samarqand buxoro navoiy urganch nukus shaharlari orqali hojilarni madina shahriga yuborish hamda 4 iyuldan 22 ikkinchi iyulga qadar jidda shahridan o'zbekistonga olib kelishlari amalga oshiriladi ma'lumot uchun ziyoratchilarimiz madina shahrida masjidi Nabaviydan 100 metr uzoqlikda joylashgan 5 yulduzli Zamzam mehmonxonasida, makka shahrida esa roshiddiya abroj dana laba darna ruba al hijaz mehmonxonalarida istiqomat qiladilar haj mavsumida o'zbekistonlik ziyoratchilarga xizmat ko'rsatish hamda ibodatlarini emin erkin hamda to'la to'kis amalga oshirishlari uchun yuqori malakali ishchi guruhi shifokorlar oshpazlar va guruh rahbarlari jalb etiladi aziz yurtdoshlar saudiya arabistoni podshohligi tomonidan belgilangan tartibga muvofiq haj amallarini bajarish uchun ziyoratchiga haj ikki ming yigirma uch vizasi bo'lishi shart saudiya arabistoni hukumati qolgan barcha turdagi vizalar umra turizm biznes ziyorat va boshqalar bilan haj tadbirini amalga oshirishga qat'iy yo'l qo'ymasligini eslatib o'tamiz ma'lum qilamizki haj tadbiri vazirlar mahkamasining 2017 ming o'n yil yettinchi iyundagi 364 son haj va umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazishni yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida amalga oshiriladi shunga ko'ra alohida ta'kidlash kerakki haj tadbirini tashkil etish vazifasi sayyohlik firmasi yoki tur agentliklar vakolatiga kirmaydi shunday ekan turli aldov yo'llari bilan hajga olib borishni va'da qilayotgan firibgarlarga aldanmaslikka chaqiramiz muborak safarga otlanayotgan qadrli ziyoratchilar haj ikki ming yigirma uch mavsumi namunali va tartibli chiroyli va ko'ngildagidek o'tishini safarlaringiz bexatar ibodatlaringiz mukammal duolaringiz mustajob bo'lishini ona vatanimizga sog' salomat qaytib kelishingizni yaratgandan so'rab qolamiz e'tiboringiz uchun rahmat